Bismillahir Rahmanir Rahim. Arafatda peshin va asrni jamlab o'qishda peshinning 2 rakat sunnati o'qiladimi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah va salatu va salam ala Rasulillah. Ammo bad, xo'p, hajning asosiy rukni bu Arafat tog'ida turish, bu Zulhijjaning 9-chi kuni amalga oshiriladi. U yerda zavoldan keyin peshinni vaqti kelgandan keyin peshin va asr namozlari qo'shib o'qiladi. Peshin namozining vaqtida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday qilganlar. Ular bir azon va ikki iqomat bilan o'qiladi. Ya'ni avval azon aytilgandan keyin peshinni farzi o'qiladi, to'g'ri aka. Shundan keyin iqomat aytib, asrni farzi o'qiladi va orasida hech qanday namoz o'qilmaydi. Hatto peshinni 2 rakat sunnatini ham o'qilmaydi. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam bu ikki peshin va asr namozlarining orasida hech qanday namoz o'qimas edilar deb hadislarda keltirilgan. Agar kimdir shunday qilsa, u odam asr uchun azonni boshqatdan aytadi deyilgan va bunday qilishligi makruh sanaladi deyilgan. Shuning uchun Arafotda peshin va asr qo'shib o'qilganda peshindan keyingi 2 rakat sunnat o'qilmaydi, balki bevosita iqomat aytib asr namozini o'qishga turiladi. Allohu a'lamu bissawob.